Akademik litsey. Excellent. Rostlan. Belgilangan joylarga qadam. Bus. Hurmatli kursantlar, 25-oktyabr O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar organlari xodimlari bayrami bilan butun O'zbekiston Ichki ishlar organlari xodimlarini Ichki ishlar vazirligi Surxondaryo akademik litseyi shaxsiy tarkibi nomidan chin yurakdan tabriklaymiz. Ura! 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 Erkin.